Davom etamiz. Aholi bandligini ta'minlash, yangi ish o'rinlari yaratish, tadbirkorlikni rivojlantirish. Ayni maqsadda Jizzax viloyatining Do'stlik tumanida tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Natijada ko'plab yurtdoshlarimiz hayotida ijobiy o'zgarishlar yuz beryapti. Hududlarda aholi bandligini ta'minlash, ularni tadbirkorlikka jalb qilish va daromadlarni oshirish bo'yicha yangi yondashuvlarni keng joriy qilish tadbirlari mahallalarda ehtiyojmand aholi qatlami bilan manzilli ishlashni tashkil etish va ijtimoiy xizmatlar ko'lamini kengaytirish bilan ham bog'liq. Mavjud moliyaviy resurslar hamda imtiyozlardan foydalanish samaradorligini oshirish orqali yuqori daromadli ish o'rinlarini yaratish va kambag'allikni qisqartirish maqsadida joriy yilning 17-yanvarida aholi bandligini ta'minlash va kambag'allikni qisqartirishning kompleks chora-tadbirlarini o'z ichiga olgan Prezident qarori qabul qilingan edi. Qaror ijrosini ta'minlash maqsadida Do'stlik tumanida ham bir qator ishlar amalga oshirildi. Prokuratura, Ichki ishlar bo'limi, Xotin-qizlar qo'mitasi, bandlikka ko'maklashish markazi va mahallalar yettiligi hamkorligida maxsus shtab tashkil etilgan bo'lib, ishsiz fuqarolar bilan tizimli ishlar amalga oshirildi. Baliqchilikni rivojlantirish sohasida mana shu ishga qo'l urganmiz. Mana shu uyimizning oldiga hozir baliqni lichinkasi, ya'ni malyok deyiladi, urug'chilikda, ya'ni baliqchilarga yetkazib berish uchun, boqish, sotish uchun. Uni yetkazamiz. Ikkinchi kollektorimizda tayyor tovarniy baliqlarimiz bor. U ham xudo xolasa 6-7 oyda bozorga chiqadigan. Do'stlik tumanida ishsiz aholini kasb-hunarga o'qitish va bandligiga ko'maklashish maqsadida tashkil etilgan kasb-hunarga o'qitish markazida tikuvchilik yo'nalishida 30 nafar xotin-qiz biriktirilgan bo'lib, ularga shu kasbning sir-asrorlari o'rgatilyapti. Yozda bo'sh vaqtim bo'lgani uchun oyim shu tikuvchiga borib, shogirdlikka tushsang yaxshi bo'lardi dedi. O'zimni ham qiziqishim bo'lgani uchun Gulnoz opaga shogirdlikka tushdim. Shogird bo'lganimga ko'p bo'lmadi, asta-sekin o'rganyapman. Agar odamni o'zini qiziqishi bo'lsa, unchalik qiyin emas. Ustozimiz yaxshi o'rgatyapti bizga. Aholi bandligini ta'minlashdan maqsad fuqarolarga daromad manbaini yaratib berish orqali ijtimoiy barqarorlik va farovonlikni ta'minlashdir. Bu jarayon iqtisodiy o'sish, kambag'allik darajasining pasayishiga xizmat qiladi.